Dunyoda eng qiyini kimga deb so'rsalar, ikkilanmay musofirga derdim. Nima uchun? Musofir ertalab tursa, "Dadajon, turdingizmi?" deydigan bolasini bag'riga bosolmayapti. "Bolam, yaxshimisan?" deydigan onasini mehridan uzoqda, turmush o'rtog'ini yuziga termulolmayapti. Ishdan charchab kelganda ham ichaman desa, issiq ovqati yo'q. Eng qiyini shundaki, musofirda xasta bo'lishlikka ham haqqi yo'q. Ey musofirim, o'zingizni ehtiyot qiling. Sizni uyda kutayotgan farzandlaringiz bor. Yorim keladi deb tunlarni bedor o'tkazayotgan ayolingiz bor va sizni yuzingizga bir bora boqishlikka muhtoj bo'lib turgan onajoningiz bor va sizni haqqingizga duo qilib turgan biz bormiz. Musofir bo'lish qiyin. Musofirlikni ana shu toshni tishlab ko'rgan, musofirni nonini yeb ko'rganlar yaxshi biladi. Musofirim, sizni yurt kutyapti, sizni oilangiz kutyapti. Siz biz uchun keraksiz. Shuning uchun o'zingizni ehtiyot qiling. Uzoq uzoqlarda yurganlar.